Qiyomatga beor qalbi ma'yuslar, ahli ayolini sotgan dayuslar, namoz o'qimaydi hatto mamosi, massivda qo'shmachi katta xolasi, yarim yalang'ochdir kichik bolasi, faqat dunyoga xos dardu nolasi, past qiymatli bozor qalbi ma'yuslar, o'zin jahannamga otgan dayuslar, xotini yomon yursa parvosi yo'qdir, lug'atida fahshu zinosi yo'qdir, iffat deb atalmish ziyosi yo'qdir, ahli mo'minlardek hayosi yo'qdir, sarg'aygan bir mozor qalbi ma'yuslar, do'zax sharpasini totgan dayuslar, nomi er atilgan bilan er emas, haqiqiy erkaklar ani er demas, amirlikka qatlar qizi basma bas, unga choyxonayu dollar bo'lsa bas, ko'z yoshi shashqator qalbi ma'yuslar, g'aflat komida dong qotgan dayuslar, yana choyxonada gapni do'ndirar, emish xotinchasi yo'qni yo'ndirar, hatto nalogchini gapga ko'ndirar, gah desa erini qo'lga qo'ndirar, iymonsiz ishlar yozib falak, ayollar ko'chada sochi chambarak, pul topish dardida jonlari halak, erkakmisan o'zi yoki hezalak, asli u bekadir sizcha raislar, xotinlar pulini yeb yotgan dayuslar, hali qiyomat bor kelgaydir yelib, bag'ringiz o'yibon qalbingiz tilib, jannat darvozasi oldiga kelib, asli nomingizni olasiz bilib, yig'lagaysiz zor zor qalbi ma'yuslar, jannatiy o'rnini sotgan dayuslar.